Donorlik savobli, shu bilan birga mas'uliyatli ish. Donor bo'lishga qaror qilgan odam o'z qoni bilan og'ir ahvoldagi bemorlar hayotini saqlab qolishga hissa qo'shishini unutmasligi lozim. Kimlar donor bo'la oladi? 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan, og'irligi 50 kilogramdan yuqori, o'zini sog'lom deb bilgan, irqi, kasbi, jinsidan qat'i nazar har bir O'zbekiston fuqarosi qon va uning komponentlari uchun donor bo'lishi mumkin. Qon topshirishning salomatlikka qanday foydasi bor? Donorlik nafaqat qon oluvchi, balki qon beruvchining salomatligi uchun ham foydali hisoblanadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, donorlar boshqalarga qaraganda ko'proq umr kechiradi. Donorlik infarkt va boshqa yurak qon tomir kasalliklari kelib chiqish xavfini bir necha bor kamaytiradi. Doimiy ravishda qon va uning komponentlarini topshirish hujayralarning tabiiy yangilanishiga va organizm yosharishiga olib keladi. Qon donorlarida o'pka, to'g'ri ichak, oshqozon va hiqildoq saratoni uchrash xavfi kamayadi. Donorlar rag'batlantiriladimi? Mamlakatimizda o'z qonini kamida 40 marta, qon komponentlarini 60 marta topshirgan kishilar faxriy donor hisoblanadi. Yurtimizda ana shunday mehrli va qalbi ezgulikka to'la insonlar O'zbekiston Respublikasi faxriy donori ko'krak nishoni va bir yo'la to'lanadigan pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Donorlar yana qanday imtiyozlarga ega? Qon va uning tarkibiy qismlarini topshirish kuni, shuningdek tibbiy ko'rikdan o'tadigan kuni, donor ana shu kunlar uchun o'rtacha ish haqi saqlangan holda ishdan ozod qilinadi.